Assalomu alaykum Abdulaziz aka. Assalomu alaykum. Bu multfilm sohasiga kirib kelishingizga nima turtki bo'lgan? Avvalo bir umuman o'qish davridan boshlasam, sababi o'zi umuman kompyuter sohasi, umuman kompyuter yo'nalishi bo'yicha qiziqishlar ancha bolalik davridan boshlangan edi. Har xil o'yinlar, kompyuter o'yinlari chiqish boshlagan. O'shandan keyin umuman kompyuterga qiziqish boshlanib, o'zi axborot texnologiyalari universitetiga 2006-yilda kirganman. Shu axborot texnologiya yo'nalishi bo'yicha. Uning ichida endi har xil yo'nalishlar bor edi. Va o'zim asli anaqa yo'nalishim shu dasturchilik edi. Dasturchilikdan ishlab yoki umuman o'qish davomida ko'ryapmanki, dasturchilikka unaqa o'zimda qobiliyat sezmadim va o'sha umuman universitetda darslarni ichida kompyuter yo'nalishi bo'yicha har xil veb dizayn yoki veb dasturlash deymizmi yoki kompyuter grafikasi, umuman shunaqa yo'nalishlar bor edi. Shu umuman kompyuterga bog'liq bo'lgan internet yo'nalishlari bo'yicha shular ichida endi menga umuman qarasam shu kompyuter grafikasiga qobiliyatim, qiziqishim kuchliligini o'zim sezishni boshladim. Ya'ni va bor kuchimni shu yo'nalishga qaratdim. Ya'ni universitetdagi davrimdayoq dasturlash, dasturchi bo'lishga emas, kompyuter grafikachi bo'lish meni qo'limdan kelishi, umuman shunga qobiliyatim borligini sezdim. Shu bilan o'zimcha o'rgandim. U paytlarda endi internet juda ham qimmat, ayniqsa student davri, studentchilik davri, usiz ham umuman O'zbekiston miqyosida juda ham qimmat, tezlik juda ham past. Faqat mumkinida PDF formatdagi shu kitoblarni topib, o'sha orqali kompyuter grafikasini o'rganish mumkin bo'lardi. Juda ham endi u qiyinda, hozirgidek unaqa video darsliklar bo'lgandaku, balki juda ham ko'p o'rganib olgan bo'larmidim. Xo'p, shunga o'shanda qiyinchilik bilan o'rganib, keyin o'qish tugatguncha o'zimcha kimgadir shogird tushishni o'yladim, hech topolmadim, unaqa insonlar topilmadi. Va ayrim arxitektura yo'nalishi bo'yicha kompyuter grafikasini bir qiziqib ko'rdim, undan ham bitta ikkita topdim, ular ham qanaqadir xohlashmadi, o'rgatishdi, rosa harakat qildim, keyin o'zimcha o'rganib yurardimda, keyin 2010-yilda shu universitetni bitirgandan keyin bir joyga borib, ya'ni O'zbekistonda shunaqa cho'lchamni 3D multfilm deymiz, ya'ni shu cho'lchamni multfilm ishlanayotganini xabar topdim deb o'sha yerga bordim. Bordim va qanaqadir o'rganish uchun shogird sifatida tushdim va to'lov asosida o'rgatishini aytishdi. To'lovini ham qildim, ham shogird bo'yicha boshqa ishlarni ham qilishga tayyor bo'lib bordim deb. Masalan, maqsadim faqat o'rgansam bo'ldi degan nima keldi-da, shulardan bir 6 oy davomida bir o'rganib, o'sha paytda bir rus bola edi, birinchi marta menga shu Maksim degan ismlar umuman grafikani shu 3D modeling yo'nalishi bo'yicha umuman interfeys, umuman anaqalar bo'yicha o'rgatdi, ancha shundan yaxshi saboq oldim. Undan keyingi ustozim asosiy eng ko'p menga ustozlik qilgan, hozirgacha ustozlik qiladigan shu Jasurbek Butayev bo'ldi. Ya'ni shu davrda rosa nima desam, studentchilikdan chiqqanman, lekin yana pul to'lab o'rganish endi juda qiyin masala. Ham o'zi yaqinda o'qishni bitirdim, kamiga yana pul so'rab uydagilardan juda ham xijolatli bo'ldi. Misol uchun so'rolmaysiz, o'shanda amallab pul topib, biroz vaqtiga topib 3 oygami pul topa oldimda, keyin o'rgandim o'shani. Keyin qolganiga mana Jasurbek Butayev shu yerda shunaqa vaziyatimizni ko'rdi, biz shu yerda yuribmiz qiynalib, nimadir qilib, misol uchun bizga oylik degan narsa yo'q, o'rganib yuribmiz, lekin u vaziyatni tushundida o'zini hisobidan, misol uchun men sizlarga o'zim o'rgataman mayli deb o'zini hisobidan bir ko'p yo'nalishlar haqida o'rgatdi. Ya'ni kompyuter grafikasi, umuman animatsion film ishlab chiqarishdagi ko'plab yo'nalish bo'lsa, har biridan bir o'tib chiqdi.
ichida yoqqan o'zlaringa tanlaysizlar, har birini bir ko'rib chiqishlaring kerak edi-da shu bilan. Shunaqa qilib o'rgatdi va taxminan 1 yil davomida juda desam, shu topgan pulim o'zimdan ortmaydigan darajada pul topish boshladim o'z-o'zidan. Va 2011-yilda 1-martda o'sha multfilmda, haqiqiy bir sirli multfilmda ishladim. Birinchi ishimni boshladim. Unda ham albatta ishonch bo'lmagan, birinchi bizga nisbatan, chunki qila oladimi yo'qmi degan fikrda barini qiladi. Keyin o'sha 2011-yilda shu o'zbek filmdan karusel deymiz, ya'ni o'sha chaqqalak multfilmlar to'plami, ular aynan 1-martda boshlaydigan multfilm animatorlar uchun shunaqa uchun boshlangan proyekt edi. Yaxshi edi, 3 daqiqadan iborat. Shunda 1-martda o'zimni bir nima deydi, shu multfilmda sinab ko'rdim. Sinab ko'rish ham juda anaqa bo'ldi. Men boyagi ish topolmayman, shu sohani o'rganayman, lekin ish yo'q. Ya'ni multfilm hali boshlamagan, 2010-yillarda gapni aytaman. Keyin o'shanda bir ishlaydigan joyimda disk yozib sotib, umuman o'shanaqa magazinga disklar yozilardi, litsenziyani deymiz, o'shanaqa magazinga disklar sotilardi. Copywriter deymiz, ya'ni o'sha mana bu disklarni ko'plab kopiyaga tayyorlagan apparat bo'lardi. Shunda ish bor bo'ldi-da, yonimizdagi joyda shu multfilmda bo'ldi. Aytdiki, qiynalganimni endi shu ishni qildim-da, shu ishni rahbarimiz aytdi, mana shu narsada ish bor, agar qila olsang dedi. Hozir multfilmda hozircha ish yo'q, yaqinda bo'lib qoladi bu dedi. Shunga ham ancha muddat ketdi endi, lekin o'sha disk kopiya qilardim-da, narigi xonada keyin multfilm boshlandi. Endi men o'sha disk kopiya qilishni ham o'zim bir chin dildan qildim, harakat qildim-da. Harakat qilganimdan keyin yaxshi, nima deydi, rahbarimizga yoqadigan darajada ishladim shekilli. Keyin multfilm yo'nalishida endi ishlayman desam, ruxsat bermadi. Sababi unga ham endi shunaqa disklar bo'yicha mutaxassis kerak bo'lgan. Yo'q dedi, sen mana shu yerda ishlayver, men senga pulingni qilib beraman. Yo'q, xullas u yoqqa borib shunaqa desam, ularga endi shunaqa vaziyat, endi to'g'ri tushunam, xo'jayin nima desa shu degandek gaplar bo'ldi. Xullas endi men nima qildimki, demak unda bundoq qilaman. Demak diskni kopiyaga qo'yib qo'ysangiz ancha muddat o'tadi. O'sha davrlar mobaynida men o'rganish boshlagandim. Ya'ni keyin bir kun ular personal o'sha Toshbaqa multfilmini 2011-yilda boshlayotgan paytda menga men ko'rdimki ular boshlayapti. Endi menga baribir nisbatan ishonch yo'qroqda, chunki hali yangi mutaxassisman, bari qo'ldan kelmaydi degan fikr bor. Tabiiy hol, undan hech narsa qilish kerak emas. Aytdim, men ham bir yasab ko'rsam mayli, shunchaki o'zim qiziqishga dedim. Hammayli bir yasab ko'r deyishdi. Keyin aynan bosh qahramon yasash bo'layotdi o'shanda. Keyin men o'sha bosh qahramonni o'zimcha yasab bir kuni oborsam, ya'ni ular ishonch bildirgan modelchiga nisbatan meniki chiroyliroq chiqdi, ularga u yoqib qoldi, meniki yoqib qoldi. Keyin o'rtada men anaqa bo'lib qoldim. Ular multfilmga qarab, "Ya bizda ishlaysan" dedi. Keyin ular, "Yo'q, qo'yormayman" dedi. Endi multfilm shu rahbarimizni mana shu studiyada multfilm yo'nalishi, disk yo'nalishi, umuman unaqa montaj, dizayn yo'nalishlari bor. Endi shu ikki algi bo'lim o'rtasida qoldim desam bo'ladi. Men disklar bo'yicha emanda, lekin multfilmga qo'shila olmayman, ruxsat bermayapti. Keyin aytdimki, bo'ldi, demak men o'zim ham diskga ham kopiya qilaman, boshqa payt bo'sh paytimda modellar yasab beraman dedim. Keyin shunaqa qilib multfilmda o'zi 6 ta qahramon bo'lgan, 5-tasini o'shanaqa disk yo'nalishida ishlayotgan joyimda turib qilib berdim ularga. Ya'ni unda men ko'proq ishlarni, masalan, ertalab 7-dan boshlardim, kechqurun bir 12-lagacha ko'p o'tirib ishlardim. Ya'ni boshqa ishlarga nisbatan juda ham ko'p vaqt sarflardim. Va endi o'zim ko'rsatishga imkoniyat bo'lganiga
qildim o'sha narsani. Endi Jasur Uybutayev har bir yo'nalishni o'rgatuvdi. Shuna Rik yo'nalishi, animatsiya yo'nalishlarini ham o'rgatuvdir endi. Keyin Rik topolmay qoldi, Rik qiladigan. O'shanda Rikni ham men o'rganganman, Rikni ham ko'ray dedim. Shuna Riklarni o'zim qildim. Keyin animator muammo bo'lganda animatsiyaga qo'shilib har bir yo'nalishdan xullas hali universal sifatida ishlab ketaverdim. Oxiri mana bu disk yo'nalishi bo'yicha chiqib ketishim qanaqa bo'ldiki, 4-5 oy bitta shogird tayyorlab, shuni o'rgatib, diskni qanday kopiya qilish, menyu yasash, animatsionni menyular bo'lardi, shunda ham oddiy anaqa. Endi u do'konda qimmat sotilardi disklar. Shunga yaxshi, kadisvada hamma narsasi bo'lishi kerak edi. Shularni hammasini o'rgatib, keyin 1 yildan keyin chiqib ketganman o'qishga, anaqa. Bu animatsiya yo'nalishiga bo'limiga-da. Shu 2011 yildan beri shu multfilmda qatnashaman. Hozir o'sha kirib kelish nimam juda qiziq bo'lgan. Eng asosiysi bu yerda o'sha uydagilarimni ham ishontira olmadim. Ya'ni shu multfilm yo'nalishida shunaqa ish bor, shuni o'rganaman desam, ya'ni menga ishonchsizlik bildirildiki. Boshqa tuzuqroq yo'nalish o'lmasinga deganday nima qilishdi, ya'ni ular ham tushunib yetmagan bu qanaqa sohaligi multfilm deganda ma'lum qanaqadir tushuncha boshqacha bo'lgan hammada. Keyin amallab shularni bir tushuntirib, mana shu yaxshi bo'lib ketishi kelajakda kerakli kasbligini amallab tushuntirib, juda ham qiyin bo'lgan degan. Shunda ham lekin uydagilarim bir nimada ruxsat berishgan, mayli bir qiziqyapsan ekan bir ko'r deganday qilgan, lekin hozir bo'lsa o'sha shu qilgan meni qarorimni ular to'g'ri qilgan ekansan degan fikrda hozirgacha ham. Shu hozirgacha endi ancha-muncha multfilmlarda ishlab kelyapmiz.